Dilmurod Toshdemirov. Chunki do'stlar, men bitta narsadan xafa bo'lyapman. Bu murojaatni men Shavkat Mirziyoyevga yo'llayman. Chunki mana oldingi safar ham nima desam bo'ladi, 108-chi modda bilan meni ogohlantirib edi. Ya'ni prezidentni haqorat qilyapsan degan maqsadda. Mana bugun ham hozir ichki ishlardan keldim. Ichki ishlarga borib keldim bugun. Sen xalqni ko'tar qilyapsan. Gazni yopadi, unday qiladi, bunday qiladi. Xalqni ko'tar qilma deb prezidentlik 9-chi modda bilan ogohlantiryapti. Nima desam bo'ladi? Bu so'z erkinligi men yo'q deb o'ylayman, to'g'risi. Xafa bo'lib ketyapman. Prezident bova, bu masala bo'yicha bizga yordam qiling. Mana shunaqa bosimlar tushyapti-da. Xalq nima qilay, murojaat qilyapti, men olib chiqyapman. Gazdan zaharlanyapmiz deb aytgandi menga. Mana shunaqa murojaatlar kelib tushyapti. Ommaviy axborotga to'sqinlik qilyapti. Konstitutsiyaning 82-chi moddasi bor. Ommaviy axborotga to'sqinlik qilish. Ya'ni uni nima desa bo'ladi, asbob uskunasini olib qo'yish. Boshqa narsalarga to'sqinlik qilish. Shu narsada konstitutsiyaning 82-chi moddasiga belgilanganku bu narsa. Men xafa bo'lib ketyapman, to'g'risi. Mana hozir ichki ishlardan chiqib keldim. Xalqni ko'tar qilyapsan dedi, gaz masalasi bo'yicha dedi. Bunday qilma deyapti. Nima keragi bor bo'lmasa uni ommaviy axborotga chiqarib. Mana shunaqa noqonuniyatlar bo'lyapti. Mana sizga men bitta murojaatim bor. Именно mana shuni murojaatimni sizga men yo'llantiraman. Mana shunaqa bosimlar tushyapti. Xalqimiz qiynalayotgani uchun men mana shu muammolarni olib chiqyapman. Menga nima zarar bo'lmasa. Murojaat qilyapti. Mana o'zingiz aytgansiz, va'da bergansiz. Ommaviy axborotga har bitta qilinayotgan murojaatlar nazoratga olinadi, o'zini nazoratimga olinadi degansiz. Biz sizni gapingizga ishongandik. Yo men bu yerda haqorat qilmayapman, yoki so'kmayapman. Yoki bo'lmasa xalqni ichiga kirib turib janjal qilib, qandaydir boshqa siyosiy yo'llar bilan ularni ko'tar qilmayapman. O'zimni fikrimni bildiryapman, ular meni fikrimga qo'shilyapti. Ichki ishlar faqat ichki ishlar, jonga tegib ketdi, to'g'risida mana shu. Bu narsa Surxondaryo viloyati Bandixon tumani ichki ishlari ko'pincha shunday bo'lyapti. Bilmadim endi bularni menga balkim qismati bordir, balkim yo'qdir. Ularni menga nisbatan nima e'tirozi bor? Nima da'voti bor? Judayam hayron qolyapman. Bizga yordam bering, xalqimiz qiynalyapti mana. Gaz masalasi bo'yicha murojaat qilyapti. Mana men qo'ldan kelgancha olib chiqdim bu narsani. Mana shu masala bo'yicha to'sqinlik qilyapti. Men sizga murojaatim mana shu bo'ladi. Ommaviy axborot chiqarib nima keragi bor unaqa? Azob, qiyin, bosim. Sog' bo'ling, omon bo'ling do'stlarim, obunachilarim. Mana shu videoni aytmoqchi edim men. Keyingi videomizgacha xayr.